Şu güneşin yerdeki hali, ona sorsam fıstık gibi yani. Delirtiyor beni hep bu hali. Of anam of. Kafesten uçan kuş misali, tanımaz ne engel ne de mani. Bana göre bu aşk bitti yani. Of anam of. Qilib tovamizga mo'ljallab yoyib olamiz. Ularni pichoqchaga to'g'rilab chiqamiz. Harbiy rizolimizni tuxumga tuz solib aralashtirib olamiz. Qolib turgan tovamizga ozgina yog' va solamiz. Tuxumlari pishmasdan yoyib olingan qiymani solib 3 daqiqa pastalovda pishirib olamiz. Çok koşan çabuk yorulursa va yana pastalovda 6 daqiqaga qaynab qo'yamiz. So'ngra qaramizki, mazali bo'lib pishgan rizollarimiz tayyor bo'ladi. Ularni issiqligida ustiga tvorogni surtamiz. Sorlama ayıp ama yakışıyor bu sana, yapma be güzelim bağlama. Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, dön ceme sana.